Ormay qo'shni. Umr bilan bergan bo'lsa. Rahmat, keling qo'shni. 3-chi o'g'il bo'ldi. 50 yillik qilamiz, keling. Kirchkariga shunaqa kundan kech qolalarmi? Yo'qsa. Avvalambir umr bilan bergan bo'lsin. Lekin baribir o'z bilganingdan qolmabsan-da. Tushunmadim, nima qildin? Bu bir yaqinimiz, bilasan. Yon qo'shning. 12 yildan beri farzand yo'q, bilasan-a? Menga qara. Shuncha qilgan dabdabalaringni farzanding bildimi yoki tushundimi? Qulog'iga takbir yoki azon ayttirdingmi? Bu uchun farosat kerak. Men bu suyunchi qo'shib farosatini sotib olasan. Gullar. Qarasang nima olib keldim. Bobur aka, men javobini bering. Asan savol berma, sen javob beraman. Men sizga hazillashganim yo'q. Sizni ham farzandli bo'lishga haqqingiz bor-ku. Bizdan keyin to'yi bo'lganlarning qo'sha farzandlari bor. Siz men bilan hali berib farzandsiz. Maya qara Gulim. Bizga farzand bermayotgan bo'lsa, bunda seni yoki meni aybim yo'q. Farzand berguvchi yagona Alloh. Men bu dunyoda butun umr befarzand o'tsam ham sendan voz kechmayman. Buni ikki quloqingga qo'yib ol. Shundan ko'ra ko'chaga chiqib birorimiz yeb kelamiz. Amaylam kelamiz. Ovqat qilib qo'ygandim dadasi, sher go'shtgina qilib. Unaqada ovqatdan keyin shirinlik yeb kelamiz. Shirinlik ham qilib qo'ygandim siz yaxshi ko'radiganingizdan. Qanday qilib sendan voz kechishim mumkin? Boshqa bir gaplaringni gapirma. Ma, dugonangni olib keldim senga.